Erkaklar, hech qachon xotiningizni onangizga yomonlamang. Siz kunduz kuni onangizga borib, ana bu xotin bunday, meni bunday qildi, bunday qildi deb yomonlaydigan xotiningizni yoniga tunda kirishingiz bor, bir to'shakda yotishingiz bor. Zinhor va zinhor xotiningizni ayblarini, mayda-chuyda kamchiliklarni onangizga chiqib yomonlab, onangizga yomonotlik qilmang. Chunki keyin siz yana yarashib yashab ketishingiz mumkin, ammo onangizni ko'nglida xotiningizga nisbatan paydo bo'lgan nafratni keyin ketkazish juda qiyin bo'ladi. Aksincha, onangiz va xotiningizni ona va qiz bo'lib yashashiga, bir-biriga mehr oqibat qo'yib yashashiga sababchi bo'ling, ko'prik vazifasini bajaring. Va aksincha, xotiningizga ham onangizni yomonlamang. Ha, onam tushunmaydi, keksayib qolgan, qarib qolgan, tinch qo'ymaydi deb. Ikkisini ham oldida sizni bajarishingiz kerak va shart bo'lgan vazifalaringiz bor. Onangizni oldida o'g'il vazifalaringiz bor, xotiningizni oldida erlik vazifalaringiz bor. Va ikkisi ham sizni dunyo va oxiratda yaxshiliklarga erishishingizga sababchi bo'ladigan insonlar. Onangizning duosisiz va xotiningizni duosi va sizga beradigan g'amxo'rligisiz, sizga ko'rsatadigan xizmatsiz, ikkisini roziligisiz hech qachon siz muvaffaqiyatga erishmaysiz. Shuning uchun onangizga bir hadya olsangiz, ayolingizga ham qo'shib oling. Ayolingizga bir hadya olsangiz, onangizga ham qo'shib oling. Zinhor va zinhor ikkalasini orasi buzilishiga hech qachon yo'l qo'ymang. Ana shundagina muvaffaqiyatga erishasiz, baxtli, saodatli yashaysiz, qalbingiz xotirjam bo'ladi va sizlardan solih, yaxshi, olim, ulamo farzandlar dunyoga keladi. Oilangiz esa saodatli oilalardan bo'ladi.